uyda tomoni nimadan yopgan yaxshi hozir sizlarga tushuntirib beraman. Bu tunukamiz, bu hamma ishlatgan shifer, bu bo'lsa yangi mahsulotimiz bo'ladi. Hozir sizlarga birma-bir tushuntirib beraman. Qaranglar do'stlar. Bunimizni yoqadigan bo'lsa, tunukamizni ahamiyat beradigan bo'lsalar, do'stlar, issiq o'tkazadi, rangi o'zgaradi, qirsiz qiriladi, ovozi shumga baland bo'ladi. Lekin pilis tomoni do'stlar, buni bittada yopib olsangiz bo'ladi. Endi ikkinchisiga keladigan bo'lsak, bu shiferimiz bo'ladi mana. Yog'siz yoni ketadi, qorayib ketadi, qirsiz qirilib ketadi, ursiz sinib ketish ehtimoli baland bo'ladi. Bunimiz bo'lsa yangi mahsulot bo'ladi, do'stlar, qaranglar. Yoqib turib, orqasidan qirsiz qirilmaydi. Yaxshi tomoni do'stlar, buni nima deyapsan? Ya'ni tabiiy toshlardan bo'ladi, hech qanaqangi muammo bo'lmaydi. Eng qizig'i do'stlar, bu toshlarimiz tushmaydi, 6 sloy bo'ladi. Qisqacha aytadigan bo'lsak, do'stlar, issiq suvni 30-40% gacha qaytaradigandan bo'ladi. Undan tashqari 8 xil svet bo'ladi. Yevropadan keladi. Eng qizig'i zavod tomonidan 50 yilgacha garantiya berishadi. 1 kvadrat metr narxiga keladigan bo'lsak, eng arzon narxi $10 dan boshlab turib, $10 70 sentgacha bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab dastavka bor. Kelishilgan holatda kimgadir qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Biz turgan joy Farg'ona viloyat Kirgili mavzesida turibmiz.